Assalomu alaykum Instagram kuzatuvchilari. Mana navbatdagi yana milliy uslubda bo'lgan divanlarimiz, zakazlarimiz tayyor bo'ldi. Kimga qaysi posani yoqqan bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Razmerlari 1.90, 2 metrga 90 li, 2 metrga 90 santimetr. Juplasi 1.80 ga 2 metr bo'ladi. Kimga qanaqa uslubda kerak bo'lsa, divanlarni mana zakazga xohlagan posaningizda yasab beramiz. Kimga kerak bo'lsa, qochibdir. Assalomu alaykum. Instagram kuzatuvchilarimiz. Mana navbatdagi zakazimiz egalariga topshirishga tayyor bo'ldilar. Xudo xohlasa, hozir egalariga o'rnatamiz. Yog'ochli kravatlar kimga kerak bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin. Zakazga yasalgan kravatlarimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, sifati o'ta go'zal bo'ldi. Xudo xohlasa, inshaalloh yog'ochdan kimga qochibdir. Assalomu alaykum. Instagram kuzatuvchilarimiz. Mana navbatdagi zakazimiz egalariga topshirishga tayyor bo'ldilar. Xudo xohlasa, hozir egalariga o'rnatamiz. Yog'ochli kravatlar kimga kerak bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin. Zakazga yasalgan kravatlarimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, sifati o'ta go'zal bo'ldi. Xudo xohlasa, inshaalloh yog'ochdan